Hey, Rembo, Let's go. Orqamdan yur. How are you, Johnny? Qalaysan, Jonni? Good. Yaxshi. John, Jon, I'm sorry to seni send shunaqa you to rasvo bir such a joyda hell of a ko'rib turganimdan afsusdaman. I've seen worse. Bundan battar joylarda ham Yeah, you bo'lganman. have. Ha, bo'lgansan. Bu aniq. John, I told you Jon, I'd help you out when I senga could. imkoni bo'lishi bilan yordam beraman degandim. You can't Bu yerda possibly yana wanna 10 stay yil here for qolishni another 10 xohlamasang years. kerak axir. 10 yil, 5 yil bo'lishi kerak edi shekilli. Agar hozir til topisha olmasak, bu muddat bemalol 20 yilga aylanishi mumkin. A covert Xullas, operation is Yaqin being geared Sharqda up in the o'ta Middle maxfiy East. operatsiya tayyorlanyapti. Kompyuter bu missiyani bajarishga eng qobil odam deb aynan sening ismingni chiqarib berdi. Mission? Missiya? Eron. Tez orada oraliq saylovlar yaqinlashib kelyapti. Biz bu urushni to'xtatishimiz kerak. Quruq tahdidlar va va'dalar endi o'tmayapti. Goh kelishuv bor deyman, goh yo'q. Goh ularni portlatib yubormoqchi bo'laman, goh fikrimdan qaytaman. Odamlar bu o'yinlarga laqqa tushiravermaydigan bo'lib qoldi. Sening vazifang Oyatullohni qo'lga olish. Uni to'g'ri meni oldimga olib kel. Men uni Oq uyning maysazorida jonli efirda "Xudo Amerikani asragin" qo'shig'ini baralla kuylab, raqsga tushib, tizzamga yotqizib, yalang'och orqasiga ko'kargunicha shapalamoqchiman. Seriously? Jiddiy aytyapsizmi? Tremendous. O'ta jiddiy. Why me? Nega aynan men? Why not Nega Hexet? Hexet emas? Hexet Hexet wears too sochiga much juda hair ko'p gel product. surkaydi. One flick Dushman of a bitta match from gugurt the chaqsa, enemy and his uning head will kallasi explode like a feyerverk zavodidek fireworks havoga factory. uchib ketadi. John, if this Jon, mission is agar bu successful, missiya muvaffaqiyatli o'tsa, seni shunaqa tez afv qilamanki, boshing aylanib qoladi. Biz shunaqa dahshatli tomosha ko'rsatamizki, butun dunyo lol qoladi. Hammasi tushunarlimi? Albatta. Good. Juda soz. The next Agar time we hammasi meet will be at the rejadagidek White ketsa, House. keyingi safar The next time Oq we uyda meet will be at the ko'rishamiz. White House. Ungacha esa qamoqda ehtiyot bo'l, Jonni. Sovuni tushirib yuborma tag'in.